O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-yil 28-iyun kunidagi 298-sonli qarori bilan endilikda avtotransport vositalarini yuridik va jismoniy shaxslarga tegishli bo'lgan transport vositalarining orqa yon oynalarini tusini o'zgartirish, ya'ni qoraytirish uchun ruxsatnoma olish tartibi bekor qilindi. Ya'ni endi avtotransport vositangizning orqa va orqa yon oynalarini cheklanmagan darajada qoraytirishingiz uchun to'lov amalga oshirilmaydi. Ushbu qaror bilan avtotransport vositalarining old yon oynalarini tusini o'zgartirish, qoraytirish uchun ruxsatnoma bazaviy hisoblash miqdorining 8 barobari etib belgilandi. Ayni kunlarda ko'pchilik haydovchilarni o'ylantirayotgan muammo, ya'ni avtotransport vositalarining old yon oynalarini qoraytirish, tusini o'zgartirish miqdori qancha bo'linadi? Demak, qarorga binoan avtotransport vositalarini old oynalarini qoraytirish mumkin emas. Avtotransport vositasining old oynasi 14 santimetrgacha bo'lgan qoraytirishga ruxsat etiladi. Bundan tashqari, transport vositasining tom qismi va orqa yon oynalari, uning fortchkasi va orqa oynalarini qoraytirish cheklanmagan miqdorda etib belgilandi. Transport vositangizning old yon oynalarini qoraytirish darajasi quyidagicha. Yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan to'xtatilib tekshirilganda avtotransport vositangizning old yon oynalarini yorug'lik o'tkazuvchanligi 30%dan kam bo'lmagan bo'lishi kerak. Ya'ni transport vositasining old oynalari maksimum 70%gacha qoraytiriladi. Hozir biz ushbu transport vositasini tekshirib, natijasini sizlarga ko'rsatamiz.